Assalomu alaykum. Bugun Sayda opamiz tug'ilgan kuni. Tug'ilgan kuni bilan ota-onamiz, farzandlari, qarindoshlar hammasi nomidan tabriklaymiz. Buni qayoqdan yana 3 ta, 4 tasini ko'rishini tilab qolamiz. Biz yangi eko bozorni keyin bozor tarafida onajonimizni singillari nomidan qizlari, farzandlari, o'g'illari nomidan tabriklaymiz deb yapmiz. Tayinlangan ish yapti. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun muborak bo'lsin, muborak. Bugun sizga dildan aytilgan har tilak, tug'ilgan kun, tug'ilgan kun hayajon ila yuraklar. Chin-chinki yildan tabriklaymiz, bu oqshom bo'lsin muborak. Yorishib butun olam shu dam, bu oqshom barcha do'stlar, mehmonlar nigohin ololmaydilar sizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun muborak bo'lsin, muborak. Tanishtanam bugun sizga dildan aytilgan har tilak. Assalomu alaykum. Bitta qarshi chop beraylik. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Rasm bo'layotgan ekansiz. Charchabsiz-a? Muborak bo'lsin, shu o'g'illaringiz nomidan tabriklar keldik. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring, sog'lig'iga baraka bersin, hamisha. Singillaringiz ozgina tabriklari bor ekan, farzandlaringiz tabriklari bor ekan, undan keyin chiroyli qo'shiq ijro qilib beraman. Bugungi tavallud kuni bilan tabriklayman. Farzandlaringizni, ota-onamizni, ikkingizni baxtiga doim sog'-salomat bo'linglar. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring. Katta hozirlarga borib kelish nasib aylasin. Mana ro'yxatimiz. Sizsiz. Muborak bo'lsin. Hozirgi qo'shimiz farzandlaringiz nomidan. Mani boyligim, eng chiroyligim, mehribonim onajonim. Olmadim baxtim, istoji taxtim, jona jonim, ona jonim. Ey olmadim baxtim, istoji taxtim, jona jonim, ona jonim. Ey mani jannatim, bor-u davlatim, keragimsiz ona jonim. Ko'ksimda turgan, sizda turgan, keragimsiz ona jonim. Manda o'yingiz, duoda qo'lingiz, farishtamsiz ona jonimsiz. Nafis gulogim, biram bulogim, sarishtamsiz ona jonimsiz. Ey atir gulimsiz, marvarid gulimsiz, xazinamsiz ona jonimsiz. Qiblagohimsiz, sajdagohimsiz, xazinamsiz ona jonimsiz. Ey qiblagohimsiz, sajdagohimsiz, madinamsiz, ona jonimsiz. Muborak bo'lsin 18 yoshingiz. Tabriklaymiz. Bu farzandlaringizga yozgan gaplaringiz, duolaringiz bo'lsa bemalol videoga olyapsiz, telefonga yuzni olib turasiz. Shukrlarga yetishdi, farzandlarimdan shukrlarga yetganimiz ota-onamga rahmat aytaman avvalroq. Hamma o'rtoqlarim bilan, sheriklarimiz bilan hammamiz sog' bo'laylik. Farzandlarim baxt-kamolini ko'rishni nasib qilsin. Ota-onamga rahmat avvalroq. Men shukrlarga yetkazganiga, farzandlarim bilan shunchalik bo'lib darajalarga yetib yurganimga avvalo ota-onamga rahmat aytaman. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar. Muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Yaxshi bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar.